kimnidir kutish. Всем привет, hozir sizlarga o'zim haqimda 5 ta fakt aytib beraman va plus sizlar bilan makiyajimni yuvamiz. Qani ketdik. Xullas karom, o'zim haqimda birinchi fakt. Mani hamma juda ham необщительный, kibr deb o'ylaydi. Lekin men juda ham общительный va bitta odam bilan juda ham tez chiqishib keta olaman. Ko'chadagi bomjok kelib qo'ysanglar ham 2 minutda u bilan birga chiqishib ketaman. Ura! Men haqimda ikkinchi fakt, men juda ham emotsionalniy qizman. То есть tez xafa bo'lib, tez yuragim yopib qolaman. Asobiy yaqinlarim xafa qilsa tez yig'lab olishim mumkin, lekin bir xillar xafa bo'lsam etmayman, naborot uyga kelib o'zim ichimda u narsani yutqizib, u odam bilmaydi ham unga xafa bo'lganimni qachondir. Ichimni o'zimga o'tkazib olaman, u odamga bilintirmayman ham. Men haqimda 3-fakt. Meni eng yomon ko'rgan narsam bu kimnidir kutish. Men birovni vaqtini hurmat qilganimdek, qadrlaganimdek, har doim hamma narsani o'z etilgan vaqtiga borgim, qilgim keladi, chunki men uchun birovni vaqtini qadrlash juda ham важный. Shuning uchun kimnidir kutish bu meni eng yomon ko'rgan narsam. Да ладно. Men haqimda 4-fakt. Tez jahlim chiqadi deyolmayman, lekin arqonni uzun tashab qo'yaman. То есть indamay hop. Sabrimni kosasi to'lguncha hop yuraman. Lekin bitta portlasam. What the fuck? Yomon portlayman, prям вообще farq вообще baribir bo'ladi. Odam xafa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Hammasini dangal shunday yuzga tashlayman. O'sha payt sabrim kosasi to'lsa odam xafa qilib qo'yishi mumkin. Atak har doim hop deb yuraman, chunki men psixologga bormaganman va yo'q deyishni bilmayman. Men haqimda oxirgi 5-fakt. Men turk tilida o'zimni ona tilimdek bemalol gaplasha olaman. Turkiyada 5 yil yashab kelganimdan beri. Bu men haqimda 5 ta fakt edi. Siz eng hayron qolganingiz qaysi biri edi? Yozib keting.